Meni o'tmishim bilan solishtirmang. Men endi u yerda yashamayapman. Har bir insonning orqasida bir tarix bor. Xatolari, yiqilishlari, adashgan yo'llari bilan. Ammo o'tmish faqat saboq uchun. Uni hadeb yuzga solish odamni ortga tortishdan boshqa narsa emas. Inson o'zini o'zgartirishi mumkin. Alloh kechirgan bo'lsa, odamlar ham kechira bilishi kerak. Shuning uchun o'zing oldin kim eding deya bugungi tanbehimni, bugungi to'g'ri gapimni inkor qilish adolatdan emas. O'tmishda adashgan odam bugun eng to'g'ri so'zlovchi bo'lishi mumkin. Chunki u yiqilib ko'rgan, og'riqni tatib ko'rgan. U qayta turib hayotning qadrini chuqurroq tushungan. Shunday ekan, meni kechagi kunim bilan emas, bugungi qadamlarim bilan baholang. Men endi o'sha yo'lda emasman. Men o'z xatolarimdan kuch oldim. Yangidan boshladim. Va bugun aytayotgan har bir so'zim kechagi xatolardan emas, bugungi to'g'ri qadamlardan tug'ilgan haqiqatdir.